Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari reyslarimiz har kuni bo'ladi. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Telefon qilaverasizlar, без посредник, o'zimiz водитель imiz. Mashinalarimiz komfort, ko'rib turibsizlar, Kia Optima. Adresdan adresga dokumenti yo'q bo'lgan yurtdoshlarimizni, xudo xohlasa, eson-omon платный дорога dan olib borib olib kelamiz. Mashinalarimiz talabga javob beradi. Kia Optima. Sankt-Peterburg shahridan Rossiyaning barcha shaharlariga odam olamiz. Chelyabinsk, Yekaterinburg, Kazan, Nijniy Novgorod, Vladimir, farqi yo'q, telefon qilaverasizlar. To'rtta odam bemalol qisilmasdan borib keladi. Mashinani ichi a'lo darajada keng, ancha keng. Talabga javob beradi. Yo'nalishimiz, asosiy yo'nalishimiz Sankt-Peterburg Moskva, Moskva Sankt-Peterburg. Sankt-Peterburg shahridan Rossiyaning barcha shaharlariga odam olamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlar ekranlarda bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.